Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan ishtiqom PUBG kanali. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, hozir sizlarda 6600 yoki bo'lmasam 10000 so'm pul yutug'ini yutib olish imkoniyati bor. Buning uchun siz shunchaki YouTube kanalimizga obuna bo'lib, video ostiga layk bosib, kommentariyaga o'zingizning ID'ingizni yoki bo'lmasam telefon raqamingizni qoldirasiz. Biz esa keyingi videomizda g'olibni aniqlash uchun random saytiga silkani joylashtiramiz va unga o'zining yutug'ini topshiramiz. Obunachilarimizning soni 10000 tagiga yetganida esa YouTube kanali kommentariy so'lib uchun 1100 beriladi. Bola, shuning uchun kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishni unutmang, chunki keyingi omadli kommentariy g'olibi siz bo'lishingiz mumkin. Ma'lumot uchun shuni eslatib o'tishim joiz, ishtixon UC servis Telegram kanalimizga silka orqali o'tsa bo'ladi va u kanalda siz nafaqat O'zbekistondagi eng arzon, tezkor, ishonchli UC'larni, balki UC'li lobby va turnirlarda qatnashish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Omadingizni sinab ko'ring, o'tib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Barchangizga omad. Biz esa oldingi omadli kommentariya g'olibini aniqlaymiz. Omadli kommentariya g'olibi bu safar kommentariyaga ishtixon PUBG zo'r o'ynaysiz brat deb yozibdi. Albatta STRIM qachon degan. STRIM inshaalloh xudo xolosi juda tez orada STRIMga chiqamiz degan umiddaman va keyingi videoda kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishni maslahat beraman, chunki keyingi omadli kommentariya g'olibi siz bo'lishingiz mumkin. Ushbu ishtirokchiga ham biz telefon raqamini qoldirishni aytib o'tdik va u qoldirdi, unga to'g'ri topshirganimiz. Keyingi videoda namoyish etiladi do'stlar, barchangizga omad. Watch out! Thank you. Help! Watch out! Marked a location. Marked a location. Thank you. Спасибо.
Mark the location. Watch out. I got supplies. Help. Dustona top 1-imiz ajoyib o'tdi. Ruslar bilan bo'lgan o'yinda oxirida uzbek sila deyilgan edi. Afsuski, ko'rib turganingizdek telefon bo'lib qolganligi sababdan videoga olish imkonsiz bo'lib qoldi. Uzbeklar bilan dustona top 1 ajoyib o'xshaganini ko'rdingiz. Bu esa oldingi o'yin, ya'ni lobbidan olingan qisqacha obzor. 300 ya'ni Telegram kanalimizda 300 obunachi bo'lgan munosabati bilan biz obunachilarimizga ajoyib lobby o'tkazib berdik, ya'ni 400 UClik squad lobbida ajoyib jamoalar, ajoyib ishtirokchilar faol ishtirok etishdi va ajoyib qiziqarli o'yin bo'ldi va ana shu o'yinni hozir qisqacha tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi.
E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ostiga layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling, do'stlar.